GMC Vigas, akalar, 2022. Motorini ko'ryapsizlar, maxluq bo'yotibdi, akalar. Konditsioner, hamma balosi bor ekan. Oh, GMC Vigas 2022, 45 ming yurgan. Buni balonini qaranglar va onasini emsin. Narxi, akalar, 200 million ekan, kami bor deyapti. Yuziga sakkizta yeydi deb, elektropaket, чехол poli, hamma narsasi bor, akalar. Hech qanaqa ishi yo'q ekan. Pikap kraskalarni, aka, olganimdan beri hech qanaqa narsa bo'lmagan bizga, kraskasi toza deb sotishgan dedilar. Ochiladi. Offroadga, dala dashtga ish qilaman deganlar uchun, akalar, juda juda идеальный variant. Egalari ko'rib, ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar balonlariga, lekin besh ketdim, вообще dahshat ekan tishlari ham. 2022, kraskalarni toza dedilar, ko'rib ko'rsata olasizlar. Narxi, akalar, 200 million, kami bor ekan. Egalar nomerlarini pastda qoldiraman, telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Aka, telefon nomeri aytingchi. 97lik 556 14 87. 97lik 500 56. 556 14 87, 556 14 87. G'uzorni mashinasi, akalar, GMC Vigas pikap, akalar, telefon qilaverasizlar.